Brotherlar, dinimiz vasatiyye dini. Ortaça yolunu tutadigan din. İfrat ham yok, tafrit ham yok. Bu dinde boş koyup yubarış ham yok, bir yola katırıp taşlaşlik ham yok. Allah Teala Kur'an'da aytadı, estağfirullah. وَكَذَٰلَكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا. Şunindek sizlerine orta bir millet kıldık. Adalet. Orta yolunu tutuşlik. Ortaça buluşlik. Adalatını akıl ham, şeriat ham talep kıladı. Adalatını mı? Çukur ham ketmezlik, beparavaya ham bulmazlik. Kemçilikke ham yol koymazlik, aşırı ham yuvarmazlik. Adalatını mı? Adalat, her bitti hak egesinin hakkını ado kılışlik. Zamzam Market'ten navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dostavka yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Har bir narsani asl qiymati bo'ladi. Har bir narsaga uni asl qiymatini berish kerak. Oshirib ham yubormaslik kerak, kamaytirib ham yubormaslik kerak. Biz hayotimizda juda ko'p ishlar bor, siz bilan bizni o'rab turgan. Uning ichida muhimlari bor. Unchalik muhim bo'lganlar bor. Birinchi o'rinda turadiganlari bor, ikkinchi o'rinda turadiganlari bor. Mana shu har bitta narsani o'zini haqqini, o'zini qadrini bilsak, o'zini o'rniga qo'ysak, siz bilan biz albatta saodat topamiz. Biz uchun eng muhim bo'lgan ishlar nima? Iymonimiz, tinchligimiz, sog'ligimiz, farzandlarimizni tarbiyasi, ilm ma'rifat o'rganishlik, ilm ma'rifatli bo'lishlik. Undan keyingi ishlar İkinci dereceli işler ne var? Kimiyizde rengi rengiye doğru gelişi, maşinizde palerofkasının tekis duruşu. Bu ikinci dereceli narsalar. Her bir işte ortaça buluş gerek. Hayatta buluyken işlerge, biz münasebet bildirirken de hissiyatlarımızı cilavla alışmamız gerek. Bizi tıldatken de emotsiye verilmesilik gerek. İnsanın saadatını yok kıladığına sıradan bittesi, his tuyg'ularga berilib ketishlik. Hissiyotga oshcha berilib ketishlik. Bolangizga doim qattiq qo'l bo'lsangiz ham bo'lmaydi. Doim yumshoq muomalaga qilsangiz ham bo'lmaydi. Ikkalasini teng ushlashlik kerak bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, kim baxtli hayotni xohlasa, hissiyotini, ehtiroslarini jilovlab olishligi kerak. Roziligiyu g'azabida, quvonchiyu qayg'usida adolatni ushlash kerak. Çünkü sodir bo'layotgan hodisalarga munosabatlarda haddan oshishlik, chegaradan chiqishlik nafsga zulm bo'lib qoladi. Shuning uchun o'rtachalikni lozim tutish kerak, mana shu to'g'ri yo'l bo'ladi. Yana bir marta o'qib beraman. Muhabbatni ko'zi ko'r. Nafratni ham ko'zi ko'r. Shariat ham o'lchovni yo'lga qo'ygan, hayot ham birodarlar adolat ustiga qurilgan. Havoyi nafsiga bo'ysunib hissiyotiga berilib ketgan, hissiyotiga egilib qolgan insonlar hech qachon joni tin olmaydi. Bunaqa odamlar aql hushi bilan, fikr mulohazasi bilan ish yuritmaydi. Bunaqalar hissiyotini talabiga ko'ra ish ko'radi, emotsiyasi bilan. Agar bunaqa odamlar hissiyotini, emotsiyalarini jilovlay olmaydigan bo'lsa, ana shu hissiyotiga berilib ketib ish qiladigan bo'lsa, qanaqa holatlar bo'ladi, bilasizmi? Ana shu hissiyoti qaynab turgan paytda o'ylamasdan gapirib qo'yadi. Masalan, taloqda. Jahli chiqqanda, g'azabi kelganda o'zini jilovlay olmadi-da, hissiyotga berildi, taloqda-da xotiniga. Endi ko'ring endi undan keyingi muammoni. U yoqqa borib so'raydi, u yoqqa borib yo'l so'raydi, bu domlaga borib yo'l so'raydi, u qiladi, bu qiladi. O'sh paytda hissiyotini ozgina jilovlab oladi, o'zini bosib oladi, o'zini ushlab oladi, shu muammo yo'q edi. Hissiyotini jilovlamasdan, o'rtacha yo'lda tutolmasdan, shu hissiyotiga berilib ketgan odam qizishib ketgan paytda o'ziga kerak emas narsani shart sotib oladi. Yo bo'lmasam o'ziga kerak bo'lgan narsani shart sotib yuboradi. Shuning uchun hissiyotni jilovlashlik kerak. Shuning uchun aql bilan ish tutish kerak. Aql bilan ish tutish degani, birodar, adolatni ushlash degani. Inson ikkita holatda o'zini tutolmay qoladi. Oshcha xursand bo'lib ketganda va oshcha xafa olib ketganda, oshcha g'azablanib ketgan paytda, mana shu paytda hissiyoti alanga olib ketadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar mana shu masalada? Uzot aytganlar, men ikkita ahmoqona qichqirg'idan qaytarildim. Biri ne'mat kelganida, ikkinchisi musibat kelganida.
Demek mana şu ikkita holatda inson toyilib ketadi, hissiyotiga berilib ketadi. Xursand bo'lib ketganida sahovat tutib ketadi. Al senga, al senga deb yoradi. G'azabi kelganda yoki bir musibat kelgan paytda o'zini tuta olmay qoladi. Mana shu ikkita holatda inson o'zini jilovlay olsa, hayoti juda ham osuda kechadi. Bir insonni Alloh taolo temperamentni qilgan, jahli tez chiqib ketadi, qaynar, lossanasiga loppat yonib ketadi. Kimdir sovuqqon, qizishmaydi, spokoyni turadi. Buni ishi zo'r. Ammo ajrda mananiki ko'proq agar o'zini bosib olsa. Chunki tabiatiga teskari ish qilyapti-da. O'zingni bosib ol deydi-ku, ha? Xoliqib kelganingizda to'xta, o'zingni bosib ol. O'zingni o'tir, o'tir, chuqur-chuqur nafas ol. Ungacha sana, o'zingni bosib ol, ha, o'zingga kel, endi gapir. Payg'ambarimiz aytadilar, haqiqiy sabr ilk zarbada bo'ladi. Xursandchilik kelganda bitta zarba, o'zingizni tutib oling. Musibat qiyinchilik kelganda yana bitta zarba, o'zingizni tutib oling. Shu ikkalasidan bittasi ustunga kelganda o'zingni jilovlab olishing kerak, birodar. Katta xursandchilik kelgan vaqtda o'zini tutib oladigan kishi bor. Katta musibat duchor bo'lgan paytda o'zini yo'qotib qo'ymaydigan kishi bor. Mana shu odamlar barqarorlik martabasiga yetadi. Mana shu odamlar nafsidan g'olib bo'lish baxtiga erishadi. Demak, saodatga erishadi. Alloh taolo insonni ojiz qilib yaratdi. Va jazavaga tushib turishligini xabarini berdi. Agar insonga boylik, xursandchilik, mansab, martaba yetsa, baxilligi tutib pishiq bo'lib ketadi. Agar musibat kelib qolsa, besabr bo'lib jazavaga tushib ketadi. Astagfirullah. Innal insana xuliqo halua. Iza massahu sharru jazua va iza massahu alkhayru manua illa almusallin. Siz bilan bizni yaratgan Parvardigorimiz bizni tabiatimiz nima ekanligini, biz nima ekanligimizni bayon qilyapti bizga. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Qachon unga yomonlik yetib qolsa, u o'ta besabrlik qilguvchidir. Qachon unga yaxshilik yetsa, o'ta man qiluvchi baxildir. Illal musallin. Faqat namozxonlar bunaqa bo'lmaydi. Namozxonlar o'zini bosib oladi. Boyib ketganda ham bir xil, kambag'al bo'lib ketganda ham bir xil. Xursand bo'lib ketganda ham haddidan oshmaydi, qo'rqib ketganda ham tushkunlikka tushmaydi. Bunaqa namozxon odamlar farovon kuniga shukr keltiradi, musibatli kuniga sabr qiladi. Ikkala holatda ham bir xil turadi. Endi hissiyotini jilovlamagan odamlarchi? Bunaqa odamlar hayajonga beriladi, mashaqqatga duch kelib qolsa. Tezda holi xarob bo'lib qoladi, siqilaveradi, uyqusini yo'qotadi. G'azablangan kishi o'zini tuyg'usini bosa olmay qoladi, baqir chaqir qiladi, atrofdagilardan alamini oladi. Shu paytda ichida yashirinib turgan yomon kamchiliklarni ko'rsatib qo'yadi. Xursandchilik paytida o'zini jilovlay olmagan odam yengiltak bo'lib qoladi. O'zini tuta olmay qoladi, natijada qadri tushib ketadi. Jon bor joyda janjal bor degandek, odamlar orasida albatta kelishmovchiliklar sodir bo'lib turadi. Bu bor narsa. Agar ana shunday holatda o'zingni jilovlay olmaydigan bo'lsang, adolatli bo'la olmaydigan bo'lsang, vasatiy bo'la olmaydigan bo'lsang, ahvoling nima bo'ladi? Odamlar o'rtasida munosabatlar buzilib qoladi. Ya'ni oshning bilan, do'sting bilan, qo'shning bilan ozgina bir orozlashib qolasanda, shunda hissiyotingni jilovlay olmagan bo'lsang, o'sha qo'shningni, oshningni yoki do'stingni faqatgina yomonini gapirib yuradigan bo'lib qolasan. Avvalgi qilgan ulfatchilik, avvalgi o'rtadagi mehr-muhabbat, qadr-qimmat degan narsani shart ko'z yumasanda, hammasini unutib tashlaysan. Bir-birini ayblashni boshlaysan, fazilatni o'chirasan. Aytdi-ku, muhabbatni ko'zi ko'r, nafratni ham ko'zi ko'r. Yaxshi ko'rgan odamingizni faqat fazilatini ko'rasiz. Yomon ko'rgan odamingizni faqat aybini ko'rasiz. Agar biz aytayotgan shariat bizdan talab qilgan vasati yo'lda turadigan bo'lsangiz, ha, to'g'ri sizni xafa qilib qo'ydi hozir. Lekin avvalgi qadr qiymati ham bor-u, zaslugalari bor-u. 20 yil ulfat bo'lgansiz. Endi ona odam kelib turib yomon deb qo'ysanglar, yomon deb turib olasizmi? Endi qarang, siz bilan 30 yil muomala qilib turib, 20 yil muomala qilib turib, birorta siz yomon ko'rishni boshladimi? Yomonlashishni boshladimi? Demak, u sizga ulfat bo'lishiga loyiq odam emas. Narqi past odam ekanda, 30 yildan beri tanirding-u meni deysiz-da. Kelib bir oy yomonlab qo'ysanglar, yomon deyapsiz, deyaptimi? Demak, u siz bilan muomala qilishga arziydigan odam emas, esdan chiqaravering. Xursand bo'ling, Alloh taolo narxib qo'yibdi uni odamingizni oldingizdan. Bo'ladimi, bo'lmaydimi?
Çünkü eğer insan aklını işletmese, fikir mülahazaga yön vermeyen olsa, hakkını yo'qotib qo'yadi. Çünkü aytdik, muhabbatni ko'zi ko'r, nafratni ham ko'zi ko'r. Ama özünü hissiyotlarini jilovlagan adam, vasati yo'lini ushlagan adam, shoshilmaydi, aqli bilan ish yuritadi, holatni oldi orqasiga qaraydi, to'g'ri xulosa chiqarishlikka harakat qiladi. Mana shu birodni yaxshi ko'rib qolish, yomon ko'rib qolish masalasida-da Nabi sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor. İmam Tirmizi'den. Uzat etediler. Ahbib habibeke havnemme. Dostiyini ortaça yakışık örgün. Bir gün gelip o seni düşmenin gelenip alışır mümkün. Düşmenin yine ortaça yaman körgün. İhtimal bir gün o dostiyin gelenip alışır mümkün. Bunu ne de gene? Hemme işinde ortaça bol da gene. Yakışık öresem ortaça yakışık ör. Yaman köresem ortaça yaman kör. Çünkü özgarıp alışır mümkün halat. Allah da olay tadı. Estağfirullah. Asa Allahu an yec'ale baynakum ve baynellezine a'adaytum minhum mevadda vallahu kadir vallahu gafurur rahim. İhtimal Allah siz bilen, sizler düşmanlaşıp yürgen kimseler ortasında bir dostlikini payda kılıp koyar. Allah kadir, Allah mağfiretli, mihribandır. Ortaça buluşluk gerek. Musibet kegen de cezaya yetişen ortaça, kursançlık kegen de onge kuvanışan ortaça. Ama havai nafsiga bo'ysungan, hissiyotiga tamamen bo'ysunib qolgan odamlarning nazarida voqea hodisalar kattalashib boraveradi. Shuning uchun bular to'g'ri fikr yurita olmay qoladi. Ularda qalbida gina kudorat, har xil o'y-xayollar, adovatdan iborat dahshatli janglar sodir bo'ladi. Va bunaqa odamlar doimiy suratda xayollar va vahimalar ichida kun kechiradi. Bularning nazarida hamma ularga qarshi düşman. Hamma unga nisbatan fitna uyushtirayotgan deb tuyulaveradi. Ko'rish olmaydi bizni deydi. Ha sen kimsan seni ko'ra olmagani? Bizni ko'ra olmaydi, bizga hasad qiladi. Nimang bor sen hasad qiladigan? Yahsabuna kulla sayhatan alayhim. Har bitta qishqirig'ini bizga kelayotgan balo deb qabul qilaveradi. Seni borligini bilmaydi ham odamlar o'zi aslida. O'zingga bahoni katta berib, hammani o'zingga nima deb bilasan? Dushman deb bilasan. Demek bu odamlar aşı vasatiylikdan biz aytayotgan şeriat talab qilgan vasatiylikdan chiqib ketgan. Holatga, voqealarga, hodisalarga to'g'ri fikr bildira olmaydi. Chunki bir tomonga og'ib ketgan bu odamlar. Hamma unga nisbatan fitna uyushtirayotganga o'xshab tuyulaveradi. Bütün dünya senga qarshi, hamma seni poylab turibdi. Shuning uchun doimiy vasvasada, xavotirda. Bunaqa odamlar hech qachon saodatli kun kechirmaydi. G'amdan, qo'rquvdan iborat pardasi ko'zining oldidan hech qachon ko'tarilmaydi. Ko'ning xotirjam bo'lsin birodar. Hissiyotga berilma. Seni qo'rqitadigan, vahimaga soladigan, noxush xabarlar keladigan bo'lsa, bir narsani aniq bilgin. Tavrotda shunday yozilgan. Aktaru ma yuxof la yakun. Odatda odamlar sodir bo'lishidan qo'rqib vahima qilayotgan ishlarning ko'p qismi bo'lmaydi. Qaytar beraymi? Odamlar unday bo'larkan, bunday bo'larkan deb vahima qilayotgan ishlarni ko'pi odatda bo'lmaydi. Inson ustiga vahimali xabar kelsa, ustiga qo'rquv kelsa, yo xursandchilik xabari kelsa, yaxshilik kelsa, o'zini jilovlab olishni bilish kerak. Hissiyotga berilmaslik kerak. Chunki hissiyotga berilgan odam, emotsiyaga berilgan odam musibatga tushib qoladi. Xursand bo'lib ketganda ham xato yo'l qo'yib qo'yadi, ha? Qattiq qo'rqib ketganda ham xato yo'l qo'yib qo'yadi. Demek odamlar vahima qilayotgan ishlarni ko'pi odatda quruq vahima, quruq gap bo'lib chiqadi xolos. Undan tashqari birodar, sen sodir bo'lishdan qo'rqayotgan hodisani avvaldan taxmin qilding, shunga o'zingni tayyorlab olish imkoniyating bor. Shunday bo'lsa, nima bo'pti-da? Ketaveramiz, yarim pulimga kuyaman ekan dedi-da, o'zini psixologik tayyorlab olish imkoniyati bor. Agar shunda seni qalbingni ezib tashlaydigan voqea sodir bo'lmasdan avval ruhiy ezilishdan qutulasan. Ya'ni kasal bo'lmasdan turib azobga qolib ketmaysan, o't yonmay turib kuyib ketmaysan. Manaqa bo'lar ekan dedi-da o'zini tuta olmayapti. Hali bo'lgani yo'q, o'sha tugayapti bu. Mana pulimga kuyaman ekan, mana problema bo'lar ekan deb turib, hali problema bo'lmasdan turib musibatga tushib bo'ldi. Shuning uchun birodar, har bir narsaga o'zini bahosini ber. Har bir narsani o'zini holicha bahola. Voqealarni, hodisalarni, muammolarni kattalashtirib yuborma. Adolatli bo'l,
haqsizlik qilma. Hissiyotlarini va tuyg'ularini boshqara oladigan, har narsani adolat tarozisiga solib, har narsani o'z o'rniga qo'ya olgan kishigina haqni ko'ra oladi. Sen kelishidan qo'rqayotgan, vahima qilayotgan narsa hali sodir bo'lmadi. Shuning uchun qo'g'irilmay tur. Ehtimol u narsa bo'lmas. Ehtimol bo'lsa ham sen o'ylaganchalik og'ir kechmas. Suvni ko'rmasdan turib etagini yechmay tur. Ko'prik yetmasdan turib o'tishga harakat qilmay tur. O'zingni bosib ol, hissiyotga berilmagin. Chunki ko'p vahima uydirmalarining haqiqati asosi bo'lmaydi. Kim baxtli hayotni xohlasa, hissiyot va ehtiroslarni jilovlab olish kerak. Roziligi yo g'azabida, quvonchi yo qayg'usida adolatni ushlash kerak. Chunki sodir bo'layotgan hodisalarga munosabat bildirishda haddan oshishlik va chegaradan chiqishlik nafsga zulm bo'lib qoladi. Shuning uchun o'rtachalikni lozim tutgin birodar, mana shu to'g'ri yo'l bo'ladi. Saodatning 29-chi sababi va kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Shuningdek sizlarni o'rta adolatli bir millat qildik. Har bitta ishimizda adolat bo'lsin. Biz o'nga ham chopqa ham og'maylik. Ifrot ham tafrit ham bo'lmasin. O'rta yo'lda ushaylik. Kim baxtli hayotni xohlasa, hissiyotlarini va ehtiroslarini jilovlab olishli kerak. Rozi bo'lganda ham, g'azablanganda ham, xursand bo'lganda ham, qayg'uga tushganda ham o'rtacha turish kerak, adolat ushlashli kerak. Chunki hayotimizda sodir bo'layotgan hodisalarga munosabat bildirayotganimizda haddimizdan oshib ketsak, biz o'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ygan bo'lamiz. Hissiyotlarga berilib ketmaslik kerak. Shuning uchun o'rtacha yo'lni tutish kerak.